Yurtimizda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda muhim yo'nalish bo'lgan issiqxonachilik ortidan bugun bozorlarimiz to'kinligi va narx-navo barqarorligi ta'minlanyapti. Ularda yoqilg'i sifatida asosan tabiiy gazdan foydalaniladi, biroq endilikda ko'mirdan foydalanishga alohida e'tibor qaratiladi. Boisi ko'mir tabiiy gazga nisbatan 57%gacha arzonga tushadi. Energetika vazirligi tomonidan tashkil etilgan press-turda shu haqda ma'lumot berildi. Yurtimizda kuz qish mavsumi boshlanishi bilan tabiiy gazga bo'lgan ehtiyoj yanada ortadi. Bunda avvalo aholi turar joylarini ta'minlash birlamchi vazifa bo'lgani bois, bugun ishlab chiqarish tarmoqlari va issiqxonalarda ko'mirdan foydalanishga alohida e'tibor qaratilyapti. Shuningdek, bu yaxshi samara ham bermoqda. Misol uchun, 1 gektarlik issiqxonada tabiiy gaz o'rniga ko'mirdan foydalanish bir mavsumda 143 million so'mni iqtisod qilish imkonini beradi. Qish mavsumida gaz kamayib qolishi mumkin. Bizda issiqxonada yo'q deganda 16-17 gradus issiq bo'lishi kerak. Gaz pasaygandan keyin 16-17 gradus ushlab tura olmasa bo'lmaydi. Misol uchun ko'mirda bo'lsa, kotelga xohlagancha ko'mir olib kelamiz, xohlagancha tiqamiz. Iloji boricha 18-20 gradus ushlashga harakat qilamiz. Nimagaki 18-20 gradus ushlaydigan bo'lsa, pomidor o'sishi ham yaxshi bo'ladi, qizarish ham, pishish ham tezroq bo'ladi. Gazni bitta minus tomoni predoplata bilan ishlaydi gazda. Ko'mirda 15% oplata qilganda, ko'mir kirib kelgandan keyin 85%ni 100% predoplata bilan qilasiz. Issiqxonalar uchun asosiy yoqilg'i manbasi bo'lgan tabiiy gaz va ko'mir. Mutaxassislar ma'lumotlariga ko'ra, tabiiy gazga nisbatan ko'mirning bir qancha samaradorligi mavjud ekan. Ya'ni, birinchidan ekologik jihatdan bezarar, ikkinchidan mahsulotni issiqxonaga olib kelishdagi qulaylik va uchinchidan iqtisodiy samaradorlik. Tahlillarga ko'ra, tabiiy gazga nisbatan ko'mir 57%gacha arzon tushadi. Albatta, bu tadbirkor bilish kerakki, bu xo'jaliklarni rivojlantirish uchun o'sha energiya tizimida qanday o'zgarishlar bo'lishi mumkin? Ta'minotda qanday bo'ladi? Narx-navo, bozor konjunkturasi, misol uchun boshqani o'zgarishini qaysi yo'nalishdan ketsa, yoki qaysi yoqilg'i turlaridan foydalansa, ular ko'proq daromad kelishi mumkinligini, demak, tushuntirib borish bizning asosiy vazifamizdan biri. O'zbekistonning ko'miri arzon, 350 so'm misol uchun. Gaz narxi 1000 so'm. Ikkinchi tomonda gaz stabil emas. Kafolatlangan emas. Gaz misol uchun o'chirilganda o'sha issiqning birdaniga yo'qolishi, misol uchun sovish boshlanishi, ko'mirda bu kulning uzoqroq ushlab turishi, issiqning uzoq davom etishi hisobiga samaradorligi yuqoriroq ekanligini demak ta'kidlab o'tildi. Bizda ko'mir zaxirasi yetarli. Hozir O'zbekistonda misol uchun qariyb yiliga 4,5 million tonna ko'mir ishlab chiqilayotgan bo'lsa, uning zaxirasi deyarli 3 milliard tonnaga yaqin, demak bu qariyb 100 yilga yetayotgan zaxiralar yetarli. 2019 yildan buyon ko'mirdan foydalanib kelayotgan 6 gektarlik issiqxonaga tashkil etilgan press-turda ham jurnalistlarga yoqilg'ining ushbu ikki turi bo'yicha ma'lumot berildi. Hamda ko'mirdan foydalanishning afzalliklari, iqtisodiy samaradorligi va xavfsizligi yuqori ekanligi ta'kidlandi.